Assalomu alaykum hurmatli YouTube kanalim a'zolari va bizlarni YouTube'dan Afvok deb izlab topib kirgan O'zbekiston yoshlari. Bugun aynan sizlarni qiziqtirgan savollarga javob olasizlar, chunki men ham Afvokni yaqinda boshlaganman. 20 kun ichida deylik, o'sha 20 kun ichida men Afvok haqida ma'lumotlar ola boshladim, kurslar oldim, ustozlar topdim, umuman xullas Afvokda birinchi ishimni oldim va o'z birinchi pulimni ishladim. Hozir sizlarga o'sha haqida aytib beraman. Albatta videoga like bosinglar. Agar yangi bo'lsanglar, obuna bo'lib qo'yinglar, chunki bundan keyin ham juda ko'p Afvok haqida videolar chiqadi. Albatta sizlarga bu foydali deb o'ylayman va Afvokka qiziqib yurgan jiyanlaringiz, akalaringiz, ukalaringiz, tog'alaringiz, qo'shnilaringiz, sinfdoshlaringiz bo'lsa, albatta ushbu videoni silkasini Telegram orqali ularga yuboringlar. Browserdan bilmadim sizda qanaqa browser Afvok deb kiramiz va bu yerda men Gmail orqali kiraman. Sizlarga qisqacha ma'lumot berib o'taman, qanday qilib birinchi ishimni oldim, qanday qilib birinchi pulimni ishladim. Unaqa katta pul ishlamadim, lekin ushbu birinchisini boshlab olish ham hammaga emas ekan, juda qiyin ekan bu Afvokda, chunki butun dunyo bozori, bu yerda faqat O'zbekiston emas, butun dunyoga ishlashingizga to'g'ri keladi, chunki juda katta raqobat bor. Xo'p, mana do'stlar, o'sha Afvok shu bo'ladi. Tanishtirib o'taman o'zgina. Bu yerda siz jobs, ya'ni siz bu yerda faqat ishlar izlaysiz. Mana ishlar bizaga Afvok bizaga taqdim etadi. Misol uchun mana ishlar 21 mart oldan chiqqan ekan. Shu vaqtgacha 1000 dollar ishchilarga bergan ekan. Mana shunaqa chiqaveradi. Endi bu yerdan o'zingiz bittasini tanlab olsangiz kerak. Men ham shu yerdan tanlab olib, bitta klientga yozgan edim. Hozir sizlarga ko'rsatib beraman. Nechta klientga yozganligim haqida. Mana boshqatdan ko'rsatishga harakat qilaman. Mana Findworkga kiramiz va bu yerda buna bosamiz, proposals va bu yerda mana ko'ryapsiz, 14 odamga jo'natganman. 14 ta ish beruvchiga men o'zim ushbu ishingizni qilib beray deb men ularga jo'natganman. Mana sizlarga har bir kunini ko'rsatishim ham mumkin. Mana 14 kun oldin jo'natganman, 12 kun oldin jo'natganman, 11 kun oldin jo'natganman, 9 kun, 7 kun, 4 kun, 3 kun oldin jo'natganman oxirgisini. Ikkitasi yozdi. Ikkitasidan bittasi menga ish berib ko'rdi va menga ishonib ko'rdi. Va hozir sizlarga o'sha suhbatlarimni hammasini ko'rsatib o'taman. Chunki biz O'zbekistonda Afvok endi rivojlanyapti desak ham bo'ladi. Albatta, juda ko'p bolalar bor, lekin juda ko'pchilik hali bu Afvokda pul ishlolmayapti-da, chunki tushunmayapti. Shularga men albatta bu videomiz ozgina bo'lsa ham motivatsiya bo'ladi va ular ham ushbu videomizdan keyin ular ham bizga o'xshab harakat qilib pul ishlay boshlaydi. O'zbekistonda turgan holatda Amerikadagi ishlarni qilib Amerikacha oylik oladi. Amerika ko'rsatishga harakat qilaman. Mana xullas ko'rib turibsiz, 14 ta yuborganimdan va bu yerda yana bor 14 ta. Xullas 15 kun oldin boshlagan ekanman. O'sha ishlaringizni qilib beraman deb 15 kun oldin boshlagan ekanman va mana bittasi qabul qilgan. Endi qaranglar. Agar mana shunaqa qilib yuborasiz, bu yuborishlarni ham yana bir marta ko'rsatib o'taman. Yana. Xo'p. Qaranglar, o'zi registratsiyadan o'tganingizdan keyin sizga o'sha siz qila oladigan ishlaringiz bo'yicha o'zi Afvok mana shu joyda jobs you might like. Ushbu joyda sizga siz yoqadigan ishlar hammasini chiqaveradi. Endi bu yerda bitta o'qishingiz kerak bo'ladi-da. Misol uchun bu yerda albatta o'qishingiz kerak bo'ladi. Nima haqida aytyaptiki? Hello, thank you for reading my ad. I need some men. O'qib chiqasiz, sizga ma'qul bo'lsa albatta buni ustidan bosasiz. Bosganingizdan keyin qarash kerak. Bu yerda mana aytyaptiki, 5 tadan 10 tagacha odam unga yuborgan, ishingni men qilib beraman deb yuborgan va shundan 9 tasi javobsiz qolgan. Endi u hammasini o'qiyvermaydi, shuning uchun keyin bu yerni bosasiz, mana submit degan joy bor. Submit degan joyga bosasiz va
Xullas, hozir menda qolmadi. Sotib olishim kerak. Hozir menda yo'q. Va shu yerda bu yerga yozasiz. Endi men o'sha ishingda qilib bera olaman, yo'q, bu yo'q deb yozish kerak bo'ladi. Men shu yozish kerak bo'ladi. Cover letter. Cover letterga albatta yozishingiz kerak bo'ladi. Keyin bunu bossangiz unga ketadi. Xo'p. Xullas men mana shunaqa qilib unga yozganman va menga hosil ko'rsatishim mumkin. Birinchi men yozgani 7-iyun kuni meni yozganimga javob bergan. Endi buni o'zbekcha qilishga harakat qilaman. O'zbekcha qilsa ham bo'ladi. Ta translate bor mana. Bitta video uchun sinov ishini qila olasizmi deyapti. Ha deganman. Bu bilan nimagadir bizani suhbatimiz to'g'ri kelmagan. Ya'ni men o'sha eng birinchi bo'lgani uchun men bunga uncha yaxshi yozilmaganman. Yozilmaganimdan keyin yana meni qolmadim kelib, yana bitta klientimiz o'sha 14 tadan ikkitasi menga birinchisini ushlab qolmaganman va ikkinchisini ushlab qolganman. E'tibor beringlar, ikkinchisi menga qachon yozgan? Tak. İkincisi aytayapti, ikincisi qachon? 12-iyul kuni menga ikincisi, ya'ni Mike yap degan xatlaringa javob bergan va xo'p, mana test namunasi deyapti-da, menga ish jo'natyapti, сразу jo'natyapti. Keyin uni men montaj qilyapman, 1-2 kun degan montaj qilib unga yuboryapman. Keyin u orada 3 kun 4 kun yo'q bo'lib ketyapti. 3 kun 4 kun bir madam ishlari bordir. Keyin men o'yladimki, endi bu menga yozmasa kerak, ahmoq qildi deb o'yladim, chunki men hali bu Afokda pul topmaganman. Men uchun bu birinchisi juda ahamiyatga ega edi. Va keyin o'zi yozib qoldi. Keyin unga aytdim, ishlarini tugatdim dedim, mana ishlarini tugatdim dedim. Keyin mana xullas 13-kuni bo'lsa, u menga xo'p 17-kuni yozdi. Shunda 3 kun 4 kun u ozgina nimagadir ishlar bilan yurib menga umuman yozmadi. Men o'yladim, yana aytayapman, men o'yladim. Uji bo'ldi, u menga yozmasa kerak, ahmoq bo'ldim deb o'yladim. Yo'q, u menga yozdi, keyin esa xullas u mendan so'radi. Necha soat qilasan, bu ishga necha soat ketdi dedim. Men aytdim 8 soat dedim. Keyin wow dedi. Keyin u aytdiki, mana shu ishni sal to'g'irlab berasan, faqat o'sha birinchi ish bo'lgani uchun senga $15 beraman dedi. Chunki meni boshqa variantim ham yo'q edi, chunki eng birinchi kerak bo'lgandan keyin albatta arzonga ishlash kerak. Biza o'sha vaqti kelsa, biza o'sha mana O'zbekistonda ham o'sha tumanimizda, viloyatimizda katta-katta shaharda ishlaganimizda hech qachon boshda birdan pulga taqamaganmiz, chunki o'sha boshida albatta sizni u anaqasi ko'rish kerak bo'ladi ishingizni. Shuning uchun bu yerda ham o'sha taktikani ishlatdik va unga ishlarni qilib berdim. Keyin unga aytdim, kontrakt tuzishini aytib o'tdim va u menga kontrakt tuzdi, ya'ni o'sha kontraktimiz qachon tuzdi mana aytib o'tishim kerak. 18-kuni u menga kontrakt tuzdi va xullas hisobimga pul o'tdi. Keyin men unga o'sha ishlarni to'g'irlab unga jo'natib qo'ydim. Keyin u aytdiki, menga maslahat bergan, men hali YouTube blogerman-ku deyapti, menga maslahat bergan, nimalar qilsam bo'ladi dedi. Keyin men bu yerda o'z maslahatlarimni hammasini berib o'tdim va men aytdimki, sen dedim ajoyib gapirasan dedim va videoga ham ajoyib olyapsan dedim, mikrofon olishing kerak. Keyin xullas shunaqa maslahatlar berib o'tdim va endi u menga yana ish bermoqchi. Hozir sizlarga men o'sha pulimni ko'rsatmoqchiman. Shu pulim menga haqiqatdan o'sha pul berganligini sizlarga ko'rsatib o'tmoqchiman. Mana $15 meni hisobimga pul o'tdi birinchi marta. Hali hammasini bilmayman bunda. Endi birinchi ishimizni boshlab oldik. Xudo xolasi men sizlarga aniq aytamanki, shu yangi yilgacha bu Upwork olamida kamida $1000 $2000-$3000 aniq chiqaman. Chunki nimaga degan savolga javob beraman. Chunki bu qarang, birinchi o'rinda mutaxassisligim bor. Ya'ni ayni meni mutaxassisligim bo'yicha, video montaj bo'yicha bu yerda juda katta talab bor ekan. Ko'proq blogerlar bu yerda
montajni qildirar ekan, boshqa undan tashqari ana to'y studiyalar bor ekan. Men tem bo'li ana YouTube'da video qilish bo'yicha ekspertman, hamdisi to'y qilish bo'yicha ekspertman. Xudo xolasa zo'r klientlar topgan holatda ushbu Afork olamida mashhur turgan holatda, O'zbekistonda turgan holatda o'sha Amerikadan kamida 2000-3000 dollar aniq xudo xolasa ishlab pul topamiz. O'shaga qarab harakat qilamiz. Yana nimani ko'rsatsam bo'ladi? Shu birinchi ish olishim shu, hali sizlarga juda ko'p videolar qilaman. Keyin bu menga ushbu birinchi ishni olganimdan keyin menga yulduzcha berdi. Bu juda katta narsa ekan. Ya'ni galochka berdi, mana ko'rib turganingizdek, menga galochka berdi. Ushbu galochka ham juda katta misol anaqaga yuborganingizda ham. Endi men bu yerda ozgina ochirib qo'yaman. 9 dollarni ozgina ochirib qo'yaman sababi. Tak, buni endi 12 dollar qilib qo'ysak bo'ladi. Chunki biz ishlarimiz yaxshi bilasizlar, sifati yaxshi, shuning uchun ozgina ko'tarib qo'yamiz. 12 dollar qilib qo'ydim. Savol tug'ilishi mumkin. Albatta hamma qiziqib ko'ryapti hozir. Afforka kirib olyapti. 3ta narsa bo'lish kerakligini men aniq bilib bo'ldim. Bugun 15 kun 16 kun bo'layotgan bo'lsa, Afforka olamiga kirib kelganimga, mana ko'ryapsizlar, 15 kunda natija qildik, xudoga shukr. Menda hamma sharoitlar bor. Eng birinchi o'rinda internetim bor. Juda tezlikda ishlaydigan, sekundiga 300 megabitli menda internetim bor va i9 kompyuterim bor, 2500 dollarlik. Undan tashqari hamma sharoitlar bor bu yerda va undan tashqari menda mutaxassislik bor. Ya'ni bitta soha bo'yicha ekspertman, ya'ni video montaj bo'yicha ekspertman, undan tashqari men bitta kompyuter internetlarni juda yaxshi bilganim hisobiga, do'stlar, juda tez kirib ketdim bu Afork olamiga. Endi agar kompyuter yaxshi bilmaydigan bo'lsa, hali biron bir sohani endi boshlayotgan bo'lsa, juda qiyin. Va undan tashqari yana bitta narsa borki, bu yerda dunyo qarashingiz boshqacha bo'lishi kerak. Chunki bu yerda Yevropa, Amerikaga ishlaganingizdan keyin ular nima desam ekan, dunyo qarashlari bilan boshqacha, ular hech qachon aldab bo'lmaydi. Ularga punktual bo'lishingiz kerak. Aytdingizmi, ayting gapingizga javob berishingiz kerak, ular aytgan sanada qilib berishingiz kerak. Ya'ni bu yerda ham ish, ham punktuallik, ham desa dunyo qarash, ham desa bir ozgina boshqacharoq odam bo'lishingiz kerak bo'ladi. Va tartib kerak bo'ladi bu yerda. Chunki sizga u ish bergandan keyin o'sha ishni nima qilish kerak haqida undan yaxshilab so'rab olish kerak bo'ladi va o'z vaqtida qilib berish kerak bo'ladi. Undan tashqari do'stlar, hozir menda bitta muammo qoldi. Ingliz tilini yoshligimdan bilaman-u, lekin bunaqa gapira olmayman. Hozir meni eng katta minusim o'sha bo'lib turibdi, lekin misol uchun juda ko'p lug'atlar bilaman, chunki bilasizlar, biz internetda ishlaganimiz hisobiga juda ko'p lug'atlarni bilaman. Misol uchun o'zimizga kerak bo'lgan barcha lug'atlar bilamiz. Endi esa shu yaqinda o'sha ingliz tilida to'garaklarga borib, albatta qatnashib, ingliz tilini ham albatta yaxshiroq o'rganishga harakat qilaman. Chunki bu Afork menga yoqdi. Nimaga desangiz, bu yerda hammasida tizim qilingan. Sizni har bir soatingizga pul berar ekan bu yerda. Bu yerda faqat pul uchun kirib oldingizmi demanglar. Bu yerda nima desam ekan, dunyoga chiqish vaqtim keldi. Chunki O'zbekiston bo'yicha ishlab bo'ldim hamma joyida. Tuman deysizmi, viloyat deysizmi, katta-katta shaharlar deysizlarmi, Toshkent deysizlarmi, Samarqand deysizlarmi, hamma joyga ishlab bo'ldik. Endi esa dunyo bo'ylab chiqish vaqti keldi. Va undan tashqari nafaqat o'zim, xudo xolasa men reja qilyapman, Afork olamida stabil oyiga 2000 dollargacha chiqib olganimdan keyin bitta dom sotib olaman. Toshkentdanmi bilmadim, ko'ramiz. Dom sotib olamanda va o'sha domni hamma joyini yaxshilab remont qilib va u yerda sizlarga o'sha ham video montaj o'rgatib, ham bo'lsa Afforkni qanday nima qilish kerak, o'sha hammasini o'rgatib sizlarga pulga kirgandan keyin sizlarga mana shunaqa sizlarga yordam beradigan bitta kurs ishlab chiqishi mumkin. Uni hozircha reja qilyapman. Uning uchun men bu yerda biror narsani qoyillatishim kerak bo'ladi. Va nima demoqchiman, o'zbekistonlik yoshlarga albatta bundan keyin yana bitta video qo'yishga harakat qilaman va o'sha videoda bizani YouTube boshimiz, ya'ni axborot texnologiya vaziri ushbu
Upwork haqida, ya'ni freelancer haqida juda zo'r gaplar gapirib o'tgan va hamma sharoit borligini aytib o'tdi, bemalol ishlashimiz kerakligini aytib o'tdi. Bemalol shu yerda turgan holatda Amerikadan Yevropada butun dunyoda O'zbekistonga pul olib kirishimiz haqida aytib o'tdi. Undan keyingi videolarimizda o'sha to'g'risida chiqarish harakat qilamiz do'stlar. Upwork haqida hali juda ko'p videolarimiz chiqadi. Albatta bizni kuzatib boring, yangi bo'lsangiz albatta bizning kanalimizga obuna bo'lib qo'ying, like bosing va albatta Upwork'ga qiziqadigan bolalarga jo'natinglar va Upwork haqida guruhlar bo'lsa albatta bu videoni ham tarqatinglar, chunki bu video ham vatanimizga, ham sizga, ham bizlarning xalqimizga juda katta foydasi tegadi. Sababi bizlar bu Upwork'dan katta-katta pullar ishlab O'zbekiston rivoji uchun va bizlarning oilamiz rivoji uchun juda katta hissa qo'shamiz. Keyingi videolarda ko'rishguncha do'stlar, sizlar bilan Olim Abdanov.